Qonunchilik bor AQShda, safety deymiz. Man водитель larni ko'rganman, anaqasini, videolarini, rosa bosib, встречка larga chiqib yuradigan nimalari bor, odatlari bor. Hamma mashinalaringizda kamera bormi, birinchi savol. Ikkinchidan, qanchalik katta risk bor? Misol uchun, 6 oyda bir kelsa kerak, manimcha, safety komissiyadan tekshirishga. Qanchalik risk bor shu litsenziyangizni olib qo'yishga? Ya'ni qanaqadir safety qanaqa qilib o'lchanadi, qanaqa qilib attestatsiyadan o'tasizlar, shu jarayon to'g'risida. Birinchi bo'lib bitta maslahat berib ketay. 30 tagacha, aytaylik, truck i bor odamlar ko'p servisini outsource ga topshirgani yaxshi. Aytaylik, safety, aytaylik, o'sha elektron logbook, aytaylik, dispetcher услуга si. Bu nima beradi odamlarga? Tezroq o'sishi. Endi violationlarga kelsak, встречный haydamaydi. Violationlar to siz kompaniyada shtraflar qilmagunizcha, aytaylik, avariyalar qilmagunizcha, ko'pchilik Amerikada tegmaydi, kelavermaydi taqillatib. To o'sha o'zini score i bor, judayam zo'r ekosistema qilishgan. Ballar. Unga qarab sizga yuk beradi brokerlar, unga qarab ko'chada lenderlar sizga pul berishi o'shanga qarab bo'ladi. Hamma narsani boylab tashlagan bir biriga. Safety score kattalashgan sari o'zizga, biznesingizga qiyinlashib ketaveradi hamma tomonlama: bank tom finans tomonlama, yuk olish tomonlama, yana boshqa boshqa, shopirlar olish tomonlama. Sizga bahoda, reyting. Baho, ha, reytingi bo'ladi. Ha.